Jurnalistika bu boshqalar tushunmaydigan narsani tushuntirish san'ati degan edi Alfred Charles. Assalomu alaykum qadrli tomoshabin. Siz YouTube'dagi Biografiya UZ kanaldasiz. Navbatdagi video lavha YouTube ijtimoiy tarmog'ida o'zbek zabon hikoyanavislari orasida yetuk mutaxassis va orator Abdukarim Mirzayev haqida. Mirzayev Abdukarim Rustamovich 1982-yil 20-fevral O'zbekiston SSSRning Surxondaryo viloyati Denov tumanida tug'ilgan. 1989 va 1997-yillarda Surxondaryo viloyati Denov tumani 14-umumta'lim maktabi o'quvchisi, 1997 hamda 1999-yillarda Surxondaryo viloyati Denov shahri 3-sonli akademik litsey o'quvchisi, 1999 va hamda 2004-yillarda Kamoliddin Behzod nomidagi O'zbekiston Milliy rassomlik va dizayn instituti san'atshunoslik fakulteti talabasi. 2018-yildan Kastamonu universiteti ijtimoiy bilimlar instituti jurnalistika bo'limi magistranti. Mehnat faoliyati 2003 va hamda 2005-yillarda poytaxt radiosida jurnalist va radio boshlovchi. 2005 va hamda 2007-yillarda Zamin FM radiosida jurnalist va radio boshlovchi. 2003 va hamda 2017-yillarda O'zbekiston MTRK yoshlar teleradio kanalining jurnalisti va boshlovchisi. 2013 va hamda 2015-yillarda Didor o'quv teatr studiyasida oliy toifali o'qituvchi bo'lib faoliyat yuritgan. Oilali 3 nafar farzandi bor. Abdukarim Mirzayevning ijodiy faoliyati xilma-xillikni tashkil etadi. U 2003-yildan 2015-yilga qadar bir qancha televizion, radio loyihalarida ishtirok etgan va hujjatli filmlar hikoyalarini suratga olgan. Dilkash radio loyihasi poytaxt radiosida jonli efirda olib borilgan. Ushbu radio eshittirish 2003 va hamda 2005-yillar oralig'ida haftada 5 kun, har bir efir 3 soat davomida amalga oshirilgan. Radio loyiha jonli efirga muxlislar tomonidan qilingan qo'ng'iroqlar, insonlarning ijtimoiy muammolari asosidagi samimiy dilkash suhbatlar asosida olib borilgan. 3-chi odam radio loyihasi Zamin FM radiosida jonli efirda olib borilgan. 2005-yilda boshlangan ushbu loyiha haftada 2 marotaba, har bir soni 3 soatdan davom etgan. Loyihaning asosiy maqsadi insonlar orasidagi o'zaro munosabatlarga, voqeliklarga uchinchi bir odamning munosabatini ifodalagan. Loyiha nomi O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripovning uchinchi odam she'ridan olingan bo'lib, mazmunan ham she'rda aytilgan kabi ikki inson, ikki taraf o'rtasidagi munosabatlar, uchinchi taraf, uchinchi nigoh tarafidan qanday talqin qilinmoqda. Umuman uchinchi bir taraf bo'lish va uchinchi tarafning chegaralari qanday bo'lishi kerak ekanligi talqin qilingan. Dastxat dasturi, Dastxat dasturi Zamin FM radiosida jonli efirda amalga oshirilgan. Navbatdagi radio loyiha bo'lib, unda jamiyatning mashhur bo'lmagan insonlari bilan ko'ngildan suhbat olib borilgan. Oddiy insonlarning kundalik faoliyatlari, orzu-umidlari, muammolari, iztiroblari, quvonchlariga sherik bo'la olish, tinglovchilarga ideal bo'lib ko'ringan insonlardan emas, oddiy hamma qatori insonlardan ham o'rganishimiz, havas qilishimiz, o'rnak olishimiz va xulosa qilishimiz kerak bo'lgan taraflar bor ekanligini ko'rsatib berishga harakat qilingan. Dastur so'ngida loyiha nomiga monand har bir dastur mehmonidan dastxat olingan. Bugun ko'rsatuvning 7-chi qadam sahifasi O'zbekiston MTRK yoshlar telekanalida efirga uzatilgan. Ushbu ko'rsatuv adabiy, badiiy, ijtimoiy mavzularda falsafiy fikrlar asosida keng mushohadaga chorlovchi, insonlarning hayotida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan kichik, ammo juda katta ahamiyatga ega bo'lgan holatlar va ularning sabablari haqida bo'lgan. Ko'rsatuv hayotimizda bo'lib turadigan voqealarga, xulosalar
yondashuvlar, suhbat, sahnalashtirilgan hikoyalar tarzida tayyorlangan. Hikoya ko'rsatuvi O'zbekiston MTRK yoshlar telekanalida efirga uzatilgan. O'zbek adabiyotidan turli hikoyalar o'qib berilgan. Hayot so'qmoqlari hujjatli filmlar silsilasi. O'zbekiston MTRK yoshlar telekanalida efirga uzatilgan O'zbekistonning istiqboliga salmoqli hissa qo'shgan adiblar, madaniyat va san'at darg'alari, olimlar, akademiklar, siyosatchilar hayotlari haqida hikoya qilingan suhbatlar amalga oshirilgan. Yon daftar loyihasi O'zbekiston MTRK yoshlar telekanalida efirga uzatilgan. Ushbu loyihada ham insonlarni hayot tashvishlaridan biroz tin olib, fikrlashga, atrofdagilar va o'zi haqida o'ylab ko'rishga undaydigan kichik hikoyalar, hayotiy voqealar so'zlab berilgan. Oddiy odamlar loyihasi O'zbekiston MTRK yoshlar telekanalida efirga uzatilgan. Ushbu loyiha O'zbekistonning turli hududlarida istiqomat qilayotgan bog'bon, cho'pon, hamshira, o'qituvchi va boshqa kasb egalari haqida teleko'rsatuvlarni o'z ichiga olgan. Yo'ldagi odam loyihasi ushbu ko'rsatuv O'zbekiston MTRK yoshlar telekanalida efirga uzatilgan. Ko'rsatuv amalga oshirilgan ilk sayyohlik loyihasi bo'lib, O'zbekistondan tashqaridan suratga olib efirga uzatilgan. Yo'ldagi odam sayyohlik ko'rsatuvi loyihasi 2018 yil fevral oyidan 2019 yil may oyigacha efirga uzatilgan. Ko'rsatuv davomiyligi 25-35 daqiqa. Ko'rsatuv turli manzillarda, turli shaharlarda, tarixiy joylarda, o'rmonlarda, dengizlarda, tog'larda suratga tushirilgan. Unda muallif va rejissyor Abdukarim Mirzayev turli mavzularda fikr va munosabat bildirgan. Falsafiy mushohada va bu fikrlarni asoslovchi turli voqealar, hikoyalar so'zlangan. Yo'ldagi odam ko'rsatuvi ijtimoiy, falsafiy, ko'ngilochar loyiha hisoblanadi. Odam bo'lish qiyin badiiy filmi O'zbekiston MTRK yoshlar telekanalida efirga uzatilgan. 5 qismdan iborat adabiy badiiy film. 2013 va hamda 2015 yillar davomida Didor o'quv teatr studiyasida har hafta 2 marotaba 2 soat davomiyligidagi etika va estetika darslaridan teatr o'quvchilari bilan mashg'ulotlar olib borgan. Ushbu darslar san'at va san'atkor etikasi, inson va san'at, san'at va jamiyat, san'at va zamon, san'atkor va ijtimoiy hayot haqida bo'lgan. Ushbu yillar davomida Didor o'quv teatr va yoshlar telekanali hamkorligidagi bir qancha loyihalarni tasvirga olishda rejissyorlik qilgan. Shulardan Nodirabegimga bag'ishlangan, Xotiram siniqlari, Zulfiya Isroilovaga bag'ishlangan, Hayratul Abror, O'zbek adabiyoti loyihasi O'zbekiston MTRK yoshlar telekanalida efirga uzatilgan. Alisher Navoiy g'azallariga bag'ishlangan 30 qismdan iborat bo'lgan ko'rsatuv. Ko'rsatuvning har bir qismida Alisher Navoiyning bir g'azali o'qilib, ma'nolari tushuntirilgan. Ushbu loyiha rejissyori va muallifi Abdukarim Mirzayev, badiiy rahbar Bahodir Yo'ldosh va bir qator adabiyotshunos olimlar hamkorligida amalga oshirilgan. Hujjatli filmlari: Sulaymon Tog' etaklarida, Iztirob, Dardga davo bormi, Adolat istab, Immigratsiyami, integratsiyami, Muhammad Yusuf, O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf haqida, Fenomen, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Otanazar Matyoqubov haqida, Dardga davo istab, Abdukarim Mirzayev 2010 yilgi voqealarga bag'ishlab bir nechta hujjatli filmlar tasvirga olgan. Dardga davo istab hujjatli filmi 2010 yilda Qirg'izistonda bo'lib o'tgan Qirg'iziston janubidagi tartibsizliklarga bag'ishlangan filmlardan biridir. Bu Abdukarim Mirzayev haqida tayyorlangan video lavha edi. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Biografiya o'z sizlar uchun maxsus. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarimizda uchrashguncha salomat bo'ling.